Voy do'stim, siz qanday qilib 2026-yilda internet magazin yaratish haqida videoni izladingizmi? Hurmat qilaman. Hozirda hamma internetda shaxsiy brend qilish, kursini zapusk qilish, oltin narxi ko'tarilayotgani yoki neft narxi tushayotgani haqida videolarni izlayotgan bo'lsa, aynan siz o'zingiz offline biznesingizni onlaynga olib chiqib, katta daromad qilmoqchisiz. Va men buni sizga ko'rsataman. Internet magazinimizni yasashni birinchi navbatda Botfazer degan Telegram botini yasashdan boshlaymiz. Chunki internet magazin ishlashi uchun birinchi navbatda uni oldin botini yasab olishimiz kerak bo'ladi. Botlarning barchasi Telegramdagi ushbu Botfazer degan maxsus bot orqali yasaladi. Uni sizlar qidiruv orqali ham topsanglar bo'ladi. Ha, albatta, istalgan internet magazin yaratish Telegramdagi Botfazer botida bot yasashdan boshlanadi. Va unga start, ya'ni nachat tugmasini bosasizlar. Botfazer kirib, nachat tugmasini bosganingizdan keyin chap tarafda juda ham ko'plab buyruqlar chiqadi. Ularning orasida siz aynan create a new bot tanlaysiz. Ha, boshqasini emas, aynan bot yasash tugmasini bosasiz. Ko'rayotganingizdek, ajoyib botingizga nom bering degan, botingizni qanaqa chaqirmoqchisiz, iltimos uni nomini yozib yuboring degan savolga javob berishingiz kerak bo'ladi. Agarda siz o'zingizni dastavka uchun, qanaqadir bir fast food uchun botingiz yasayotgan bo'lsangiz, albatta o'sha brendingiz nomidan kelib chiqib turib botni nomlaysiz. Yoki-da siz o'zingizga qanaqadir magazin nomlayotgan bo'lsangiz, o'sha magazinni nomlaysiz. Misol, Qamar degan kitob do'koningiz bor va Qamar kitob do'koni uchun siz bot yasamoqchi bo'lsangiz, Qamar bot deb yozsangiz bo'ladi. Yoki qanaqadir fast foodingiz bo'lsa, o'sha fast foodingiz nomini yozib, misol fast food bot deb yozib qo'ysangiz bo'ladi. Asosiysi odamlar uni qidirganda ushbu nomda chiqishi va uni o'zingiz eslab qolishingizga oson bo'lishi kerak. Albatta, uni mijozda ham eslab qolishga oson bo'lishi kerak. Keyinchalik sizni ushbu magaziningiz orqali odamlar kirib, mahsulotlaringizni buyurtma berishlari uchun. Demak, bizning holatimizda hozir kitob do'koni uchun dastavka botini yasaymiz. Kelinglar uni nomini Fast Book deb nomlaymiz. Endi tezkor kitob degan bot. Fast Book, ya'ni tez kitob bot. Endi ushbu botimizga username beramiz. Username nimaga beriladi? Bilasiz, username Telegramda har bitta botda bo'ladi va uni oxiri bot bilan tugaydi. Buni berishdan asosiy sabab sizning botingiz boshqa botlardan farq qilishi kerak va username'lar doimo bir-biridan farq qiladi. Bizning holatimizda fast nizchiqcha book nizchiqcha bot deb yozib qo'yamiz. Agar bo'sh bo'lsa, biz ushbu userni olamiz demoqchi edik, ammo u band ekan. O'shaning uchun istalgan holatda biz oxiriga uz qo'shib turib o'zimiznikiga o'zlashtirib olsak bo'ladi. Mana Fastbook uz bot deb nomladik va bizga maxsus token berdi ushbu Botfazer. Hozircha biz tokenga tegmaymiz, ungacha botimizni qisqacha tahrirlab olamiz. Chunki bu botimizdan odamlar hali foydalanishadi, u orqali mahsulotlarga buyurtma berishadi. Shuning uchun biz botimizni o'zgartirish kiritish, uni boshqarish uchun birinchi navbatda manba tokenga hali biz qaytamiz, biz botimizni o'ziga o'tamiz. Mana bizda bot bor, uje Fastbook uz bot. Sal nomi qiyinroq bo'ldi. Albatta bu yerda sizning brendingizning nomidagi bot nomi bo'ladi. Demak, biz botga kirib, nachat tugmasini bosamiz va bot bizga albatta hech narsa demaydi. Chunki bu bot hech narsaga ulanmagan, unga hech qanaqa buyruq berilmagan. Biz bu botimizni jonlanishi uchun uni maxsus platformaga ulaymiz. Ammo ungacha botni qisqacha tahrirlash haqida ko'rsatib o'tsam. Botimizni biz nima narsasini tahrirlasak bo'ladi. Ko'rayotgan bo'lsangiz, botga kirganimizdan keyin hech qanaqa yozuv ma'lumot yo'q yoki botimizning avatarka rasmi yo'q va botimizning opsiyasida hech qanaqa ma'lumotlar yo'q. Bularning hammasini tahrirlash mumkin, albatta. Bular Botfazer orqali qilinadi. Buni qanday qilasiz? Buni bajarish uchun siz buyruqdan knopkani bosib, ya'ni buni slash deydi bir xil oddiy chiziqcha deydi, bir xil yonboshga qilgan chiziqcha deydi. Shu tugmani bosasizda MyBot buyrug'ini berasiz. MyBot buyrug'ini berganingizdan keyin sizni albatta yakka yagona yasagan botingiz yoki oxiriga yasagan botlaringiz, ya'ni mavjud bo'lgan botlaringiz kelib chiqadi. Bu yerdan o'sha siz internet magazin sifatida, ya'ni dastavka uchun ishlatmoqchi bo'lgan botingizni tanlaysiz. Tanlaganingizdan keyin bu yerda uni buyruqlari bor. Bu yerda tokenini olish, botning nastroykalari, transfer ownership, ya'ni boshqa odamga botda egalik dostupini berib yuborish, botni o'zgartirish. Biz mana shu bo'limga kiramiz. Payment, ya'ni to'lovlar bo'limi va botni o'chirib tashlash. Bizga faqat edit bot qismi kerak, botni o'zgartirish qismi. Biz boya nom bergandik, Fastbook bot, uni biz o'zgartirsak bo'ladi. Edit tugmasi orqali. Lekin bu bizga kerak emas. Kerak bo'lib qolsa, mana shu orqali o'zgartirasizlar. Edit description qismi orqali siz botingizni ma'lumotlarini o'zgartirishingiz mumkin, botga kirgan odam ko'rganida. Edit description bosamiz va biz yozamiz. Bu bot nima bilan faoliyat olib boradi? Yozamiz. Ushbu bot Fastbook brendi internet magazini va yuboramiz. Ajoyib, description qabul qilindi. Ushbu description ishlayotgani yoki yo'qligini bilish uchun biz botimizga o'tish orqali bilsak bo'ladi. Mana ko'rayotganingizdek, description yozildi. Description botga kirganingizda unga start berishingizdan avval ushbu bot nima faoliyat bilan shug'ullanishini ko'rsatib beradi.
Odatda turli xil fast food botlari, misol Oqtepa lavash, Evas, Feda va boshqa botlarda ushbu description qismida telefon raqami va texpodдержка nomeri turadi yoki useri, чтобы botda qanaqadir muammo yoki nosozlik bo'lib qolsa, u orqali siz tezkor qo'ng'iroq qilib amalga oshirishingiz mumkin bo'ladi. Bizning holatimizda description shu. Demak, ushbu bot Fastbook brendi internet magazini. Description yozdik. Endi nima qilamiz? Endi back to bot bosib, edit bot bo'limiga kirib, edit bot pic, ya'ni botni avatarkasini o'zgartirish qismi knopkasini bosamiz. Avatarkani o'zgartirishimiz uchun biz rasm tayyorlab qo'ymaganmiz. Bilasiz, men hamma narsani ham oldindan tayyorlab qo'ymayman. Har doimgidek. O'shaning uchun internetdan biror bir internet magazin uchun mos bo'lgan rasmni chopamiz. Internet magazin uchun magazin bo'lib qolibdi. Internet magazin. Online shop, juda ham bir zerikarli eskicha rasmlar. Kerak bo'lsa sizlar bu rasmni sun'iy intellekt orqali olsanglar ham bo'ladi. Lekin biz hozirgi tezkor yechimiz uchun mana shu rasmdan foydalanib turamiz. Rasmni o'zimizga yuklab olamiz. Bot fazer qismiga o'tib, yana edit bot pic qismida ushbu skriptkani bosib rasmimizni yuklaymiz. Va uni yuboramiz. Rasmimizni yubordik, rasmni ham qabul qildi. Endi biz uni tekshirib olish uchun yana botimizga qaytamiz va botimizda ko'rayotganingizdek avatarkasi paydo bo'ldi. Botning nastroykasi shunaqa murakkabroq, u Telegram kanalga o'xshab, izmenitni bosib turib avatarkasidan bitta belgi chiqib, uni ustiga bosib rasmni o'zgartira olmaysiz. Bot nastroykasi faqatgina maxsus bot fazer orqali amalga oshiriladi. Yana botimizdan nastroyka qilish qismiga qaytamiz, edit botni bosamiz va edit about qismi. Edit about qismi ko'pchilik botlarda yoki Telegramlarda bo'ladigan описание qismi bo'ladi. Ya'ni u nima haqida, nima ishni bajaradi va hokazo. Albatta biz kitob do'kon faoliyatini amalga oshirmoqchimiz. Kitob do'kon bo'ladigan bo'lsa, bizning dastlabki xizmatimiz bor, bizning texpodдержкamiz bo'lishi kerak, bizning offline manzilimiz bo'lishi kerak. Ushbu ma'lumotlarni biz qo'shishimiz mumkin. Misol uchun, manzil Toshkent shahar, Shayxontohur tumani va oddiy qilib Chorsu bozorida yozib qo'ysak bo'ladi. Chorsu bozori va tel raqamimiz 99lik 999 99 99. Shunchaki bu raqamni yozdik va yuboramiz. Yoki qo'shimcha qilib, agar xohlasangiz, o'zingizning biror bir Telegram useringizni qoldirsangiz bo'ladi. Tex podдержка sifatida, misol, tex yordamni yozib qo'yamiz. Bo'laveradi. Useriga esa men o'zimni userimni qo'yib qo'yaman. Yuboramiz. Ajoyib, qabul qildi. Mana shu joyda bitta narsaga e'tibor qaratinglar. Agarda siz berayotgan ma'lumotlar bot fazer orqali qabul qilinmasa, u qaytadan ma'lumot yuboring, ma'lumotingiz qabul qilinmadi deb ingliz tilida yozadi. Bu yerda aynan ingliz tilida success about section updated deyapti. Ya'ni bu muvaffaqiyatli about qismi o'zgartirildi degani. Biz botimizga qaytamiz va uni about qismiga o'tamiz. Ko'rayotganingizdek, manzil Toshkent shahar, Shayxontohur tumani, Chorsu bozori, telefon raqami va tex yordam mani userim. Bosgandan keyin userimga akkaunt o'tib ketadi. Xo'p, buni albatta o'zgartirib olsa bo'ladi, o'zingiz xohlaganingizdek qilib. Albatta edit about qismi orqali. Botimizga qaytib edit bot orqali yana nima narsani o'zgartirsak bo'ladi? Edit description picture. Bu yangi funksiya, уже yangiligi ham qolmadi. 2022-yildan beri bo'lsa kerak. Bu funksiyani bosadigan bo'lsak, biz o'zimizni botimizga kirib, odamlar description qismida ko'rayotgan yozuv ustida maxsus rasm turadi. Buni sizlar Canva yoki любой bitta Photoshop programmasi orqali qilsanglar bo'ladi. Hozircha bizda botda boshqa funksional shart emas. Biz botimizni keraklicha tahrirlab oldik. Bizga mana shu description va ushbu bot pic va ushbu about qismidagi ma'lumotlar ham yetib ortadi. Ammo botimiz haligacha bizga biror bir savolimizga javob bera olmaydi, chunki bot hech narsaga ulanmagan. Biz botimizning token qismiga kelamiz. Mana botning token va ushbu tokenni biz hozir maxsus platforma, ya'ni RoboCell platformasiga ulaymiz. Bot fazerda botimizni tahrirlab bo'lganimizdan keyin endigi navbat RoboCell platformasiga o'tamiz. Mana shu platformaga. Uni linkini описаниyadan ham topsanglar bo'ladi. Yoki istalgan brauzerga robocell.uz deb yozsangiz ham chiqadi. Demak, buni qanday amalga oshiramiz? robocell.uz ushbu lotin harflari bilan robocell 2 l bilan yoziladi. .uz saytiga kiramiz va u yoqqa o'zimizning telefon raqamimizni yoki elektron pochtamiz orqali avvalambor ro'yxatdan o'tib olamiz. Chunki platformada foydalanish, unga bot ulash, internet magazin yaratish uchun siz albatta o'zingizni ro'yxatdan o'tkazib olishingiz kerak. Mana holatimda men registratsiyadan o'taman. Hozir bu yerda kirish qismi. Men ro'yxatdan o'tmaganman, registratsiyadan o'tish bosaman va qaytadan ro'yxatdan o'taman. Xo'p, bu yerda avtomatik tarzda menga parol generировать qilib beryapti. Men o'zimni parolimni qo'yaman. Bu juda ham oddiy va sodda parol bo'ladi. Fastbook katta bilan va nisqcha bot. Mana shunaqa nom bilan nomlayman. Parol yetarlicha xavfsiz va bitta botga ismimni yozib qo'yaman. Tayyor. Va albatta men ommaviy taklif va maxfiylik siyosatlariga roziman. Registratsiyadan o'taman. Agarda ushbu Gmail bilan ro'yxatdan o'tmagan bo'lsangiz, sizni Gmailingizga, demak, ushbu tasdiqlash xabari keladi. Buning uchun albatta biz Gmailimizga o'tamiz va Gmailimizda barcha xabarlar qismidan
mana bu yerda developer ya'ni quruvchi RoboCell verification kodi keldi 6034. Biz uni tasdiqlab platformaga kirib olamiz. Ajoyib. Demak, RoboCellga kirdik. Hozir biz ushbu RoboCell platformasida o'zimizning kompaniyamiz ma'lumotlarimizni yozib, qaytadan magazinimiz haqida ma'lumotlarni kiritishni boshlaymiz va unga o'zimizning boya yasagan botimizni ulaymiz. Albatta bizga o'sha token kerak bo'ladi. Demak, kompaniya nomini kiriting. Biz hozir o'ylab topgan ajoyib kitob do'konimizni kiritamiz. Fastbook bu brendimizning nomi. Mana shu yerga kompaniya nomini kiritasiz. Biznes store, restoran, onlayn do'kon, qaysi biri? Bizning holatimizda onlayn do'kon. Agarda siz restoran, ya'ni fast food, milliy taomlar yoki biror bir taomlarni yetkazib berishni xohlaydigan kafe yoki restoran bo'lsangiz, restoran tanlang yoki onlayn do'kon tanlasangiz bo'ladi. Bizning holatda onlayn do'konni tanlaymiz. Platformani tanlang. Qaranglar, RoboCell platformasida siz bir vaqtda xohlasangiz yo Telegram bot magazin, internet magazin yasaysiz, xohlasangiz veb-sayt, internet magazin yasaysiz. Bizga hozir eng interesnisi Telegram internet magazin yasash. O'shaning uchun Telegram internet magazin ustiga bosamiz va mamlakatni tanlaymiz. Biznes toifalar bitta yana ham uglubitsa qilib o'zimizning biznes yo'nalishimizni topishimiz mumkin. Aksessuar, avto ehtiyot qismlar, elektronika va boshqa yo'nalishlar, kitoblar va ofis anjomlari bor ekan. Agar sizda boshqa yo'nalishdagi mana do'konlar bo'lsa, bu yerdan bemalol tanlasangiz bo'ladi. Давайте kitoblar va ofis anjomlarini tanlaymiz. Oldinga. Demak, amal muvaffaqiyatli yakunlandi. Ajoyib, qaranglar. Biz RoboCell platformasiga kirganimizdan keyin hozir bu yerda funksional chiqyapti, ketma-ketlik asosida internet magazinimizni yaratish bo'yicha va birinchi navbatda bizdan nimani so'rayapti? Albatta, boya biz yasagan Botfazer botimizni tokenini so'rayapti. O'shaning uchun biz bu yoqqa bu tokenni tayyorlab olganmiz. Shunchaki tokenni olib bosamiz, token nusxalanadi va bu yoqqa platformaga kiritamiz. Mabodo siz videoni boshidan ko'rmagan bo'lsangiz, mana shu o'rta qismidan ochib RoboCell ro'yxatdan o'tish qismida paydo bo'lgan bo'lsangiz, RoboCell platformasining o'zida ham maxsus YouTube roliki bor, u orqali kirib Botfazerda o'zingizni botingizni yasab olishingiz mumkin. Shunaqa qulay, oson. Milliy mahsulot, milliy g'urur. Dalcha davom etamiz. Demak, tokenni kiritdik. Bizda mana bu qism уже tayyor. Biz shu stirlik qo'yganmiz va oldinga tugmasini bosamiz. Albatta, agar token boshqa platformaga ulanmagan bo'lsa, ushbu jarayon muvaffaqiyatli amalga oshiriladi. Keyingi qism endi уже juda ham seryozni qism. Siz o'zingizni bot magaziningiz, ya'ni internet magaziningizni tahrirlashingiz kerak. Albatta, unga hozir biz tezkor yechim qilamiz, lekin sizning holatingizda bunga men puxtaroq va yaxshilab o'ylab ko'rilgan holatda qarashni tavsiya etaman. Sababi, internet magazin ichiga kirganidan keyin odam yaxshi e'tiborni tortishi kerak va qulay foydalanishga qulay bo'lishi kerak. Undagi ma'lumotlar asosli, xatosiz va ishlaydigan bo'lishi kerak. Ya'ni oxirgi aniq ishlayotgan ma'lumotlar bo'lishi kerak. Bizning holatimizda bu hammasi testoviy, bu magazin hali beri bo'lmaydi. Agar mana kitob do'kon ochish interesim paydo bo'lib qolmasa, hozircha biz bu yoqqa xohlagan ma'lumotimizni qo'shamiz. Lekin siz aynan siz, hurmatli sovg'a qilishni xohlayotgan biznesmen do'stim, siz albatta betga kerakli bo'lgan, foydali bo'lgan ma'lumotlarni, ya'ni internet magaziningizga ma'lumotlarni qo'shishingiz kerak. Logotipni shu yerga o'tkazing yoki tanlang. Demak, biz hozir do'konimizga rasm yuklamoqchimiz. Uni ham boyaga politsiya qilib o'tiramiz. Biz shunaqa dangazamiz hozircha. Fastbook botimizga yuklagan rasmimizni ham yuklab qo'yaveramiz chetga. Demak, platformada mana bunaqa holatda ko'rsatilishini aytyapti oldindan. Bizga bu to'g'ri keladi. Давайте saqlashni bosamiz va shu orqali botimizning ichida, platformaning ichida bizning avatarkamiz ko'rinib turadi. Demak, har bitta amal muvaffaqiyatli yakunlanganidan keyin o'ng tarafda mana shunaqa yashil belgi chiqadi. U belgi sizga ish to'g'ri amalga oshirilayotganini ko'rsatib turadi. Pastki qismga o'tsak, til sozlamalari bizning botimizda ikkita tilda faoliyat olib borsin, o'zbek va rus tilida va botingiz po umolchanию, ya'ni odatiy tarzda qaysi tilda faoliyat olib borishni xohlasangiz, o'shani tanlab qo'yasiz. Bizning holat o'zbek tili. Agar siz ingliz tili yoki turk tilida ham faoliyat olib borishni xohlasangiz, bularni qo'shing. Lekin shuni inobatga oling, botda qancha tanlov imkoniyati keng bo'lsa, shuncha ko'p bo'lsa, odamlarga bu ozgina noqulaylik tug'diradi. Qancha soddaroq va osonroq bo'lsa, bu shuncha yaxshiroq yechim bo'ladi. Agar sizni birinchi marta onlayn do'koningiz qurayotgan bo'lsangiz va bu aynan O'zbekiston sharoitiga mo'ljallanayotgan bo'lsa, o'zbek va rus tili yetib ortadi. Siz agar O'zbekiston ichida turklar va inglizlarga mo'ljallangan bot qilmayotgan bo'lsangiz, bizning holatimizda albatta o'zbek va rus tilini tanlaymiz. O'zbek tili asosiy til bo'ladi. Kompaniyamiz nomi boya aytganimizdek Fastbook. Endi kompaniyamiz nomini yozganimizdan keyin biz haqimizda qisqacha ma'lumot o'zbek va rus tilida yozish mumkin. Men sizlarga shu yerda zo'r bitta yordam beraman. ChatGPT baraka topkurni ishlatishni ayni vaqti. Ya'ni biz hozir o'zimizni sotib olgan $30 qulimizdan qo'l so'zdan noto'g'ri tushunmaysizlar, albatta foydalanamiz-da, botimizni ma'lumotlarini yozamiz. Meni Fastbook nomli internet magazinim uchun qisqa va tushunarli ma'lumot yozib ber. Ikkita gap yetadi. Zo'r bitta gap prompt beramiz, qaranglar. Internet magazin kirgan odam ushbu ma'lumotni o'qib albatta nimadir xarid qilsin. Ana bo'lmasam prompt. Bu sizga inglizcha qaysidir bir Instagram Reels'dan kopyировать qilingan narsa emas, bu kreativ prompt. Fastbook
Echishga qiymati tez. Fast Book bu eng yangi va ommabop kitoblarni bir zumda topish va xarid qilish imkonini beruvchi onlayn do'kon. Siz faqat tanlaysiz, biz esa kitobni tez yetkazamiz. Vaqtni tejang, bilimga sarmoya kirit. Bo'ladi, albatta buni o'qib turib любой odam kitob sotib oladi demayman-u, lekin hozircha bo'ladi. Keling endi rus tilida ham shuni yozib ber deb qo'yamiz, чтобы bizga prямой переводи bilan biz botimizga ruschasini kiritib qo'yamiz. ChatGPT yaxshi ishlayapti. Demak, aloqa uchun telefon raqami. Botga kirganidan keyin telefon qilish imkoniyati bo'ladi. Chetda bitta narsani inobatga olib qo'ying. Bu aynan call center dastavkani qabul qiladigan bo'limingizning raqami bo'lishi kerak. Agar shaxsiy raqamingizni berib qo'ysangiz, odamlar botga kirib, sizning shaxsiy raqamingizga qo'ng'iroq qiladi, siz esa ish joyida bo'lmasligingiz mumkin. Bali orollarida botni nastroyka qilib qo'ygansiz, maza qilib davom etgan bo'lishingiz mumkin. Shuning uchun o'zingiz raqamingizni qoldirmang betga dastavka, demak, raqamini qoldiring. Ijtimoiy tarmoqlar. Botning ichida Instagram, Facebook, TikTok, Telegram kanal, YouTube kanal, WhatsApp profillaringizni qoldirishingiz mumkin. Demak, https va t.me bilan ketadi. Instagram ham xuddi shunaqa va qolgan platformalaringizni ham kiritib qo'ysangiz bo'ladi. Demak, botda qaysi valyutada narxlarni belgilaysiz. Biz o'zbek segmentiga mo'ljallayotganimiz uchun albatta USD, ya'ni so'm. Biz valyutani tanlab oldik. Endi ish vaqtini tanlaymiz. Botimizni necha dastavka bilan shug'ullanadi. Qaysi kuni dam olish bo'lsa, shu kuni o'chirib qo'yasiz. Bizning holatimizda kelinglar, yakshanba kuni ishlasin, dushanba kuni dam olsin. Bu yoqqa ish vaqtini yozamiz. Misol soat 10 dan dastavkani biz yo'lga qo'yganmiz. Hamma yoqqa 10 ni qo'yib chiqamiz. Va soat 10 dan dastavka bo'lib bo'lish uchun va kechasi kelinglar soat 7 gacha dastavkani yo'lga qo'yib qo'yamiz. Shu botimizga bundan oshiq bo'lgan vaqtda kimdir murojaat qilsa, bot уже javob bermaydi, dastavka qabul qilmaydi. Mana bunaqam o'zgartirsa bo'lar ekan. Orasida tanaffuslar ham qo'shish mumkin ekan. Juda ham zo'r va qulay. Manzil filiallarimizni ham kiritishimiz mumkin ekan. Qarang bu yerda. Qiziq, lekin bizda bitta dona o'zi. Shuning uchun Fast Book deb yozib qo'yamiz va bu asosiy filial bo'ladi. Manzil esa Chorsu bozori, qani? Zo'r. Chorsu chiqdi. Давайте mana shu lokatsiyani tanlaymiz. Knижный magazinlarni mana. Xo'p, demak, do'konimizning lokatsiyasini joyladik. Hamma punktlarni to'ldirib chiqdik va keyingi bo'limga o'tamiz. Oldinga biz kategoriya qo'shamiz. Demak, shu yerda men bitta ma'lumot berishni xohlayman sizlarga. Bu ma'lumot keyinchalik ham o'ziga kerak bo'ladi. O'zingizning do'koningiz ichida katta kategoriyalar olasiz va kategoriyalar o'zining yo'nalishiga bo'yicha ichiga tovarlarni jamlab oladi. Misol, fast food bo'ladigan bo'lsa, lavashlar kategoriyasi bor va burgerlar kategoriyasi bor. Lavashlar kategoriyasining ichiga kirganingizda katta lavash, kichkina lavash, sirli lavash, sirsiz lavash, qalampirli lavash, boshqa lavashlar kirib ketadi. Burgerlarning ichiga esa cheeseburger, oddiy burger tovarlari kirib ketadi. Shunaqa. Dal davom etamiz. Kategoriya. Mahsulot nomini kiriting, ya'ni kategoriya nomini kiriting. Kategoriyamizning nomini biz yozamiz. Давайте anti-utopiya degan kategoriya qo'shamiz. Va uning ichida har xil ilmiy fantastika yoki ilmsiz fantastikalar bo'ladi. Anti-utopiya va bu yoqqa rasm joylashimiz kerak. Kelinglar, anti-utopiyani rasmini internetdan qidirib ko'ramiz. Hop, anti-utopiya bu o'zi nima degani desa, anti-utopiya bu taxminiy fantastik hayot. Mana bitta rasm mos chiqdi. Давайте mana shu rasmni olamiz. Anti-utopiyaga juda ham mos ekan. Mana ham juda ham mos ekan. Mana qarang. Yuklab olamiz va kelinglar, anti-utopiya bitta kategoriyamiz bo'lsa, ikkinchi kategoriyamizning rasmini olamiz. Bu bo'lsa muhabbat kitoblari. Muhabbat yozib qo'ying. O'sha romanlarni muhabbatga qilamiz. Muhabbat. Mana как раз serдечко. Lekin kasrasi sal pastroq ekan. Bu ham bo'ladi, muhabbat oiladan boshlanadi degandek. Rasm yuklab olamiz uni ham. Yana ikkita kategoriya qo'shishimiz mumkin edi, lekin bizga shuni o'zi ham yetadi va biz platformamizga qaytamiz. Rasm anti-utopiyaga mos yuklaymiz. Demak, bu yerda bizga tavsiya va tavsiya etilmaydigan narsalar yozilgan. Kategoriya rasmini yuklash uchun tavsiyalar. Yuqori sifatli rasm ishlating, tiniq, aniqligi yaxshi va o'lchami kamida 1:1 bo'lishi kerak. Oddiy va mos rasm tanlang. Kategoriya nimaga tegishli bo'lsa, aynan shunga mos rasm bo'lishi, masalan, ichimliklar uchun choy yoki kola. Bir xil uslubda bo'lsin, barcha rasmlar bir xil fon va yoritish uslubida bo'lishi dizaynni chiroyli qiladi. To'g'ri va tushunarli qiladi. Tavsiya etilmaydi. Hozirgi aytilgan ma'lumotlarning hammasiga teskari bo'lgan narsalar tavsiya etilmaydi menimcha. Demak, bitta kategoriya va oldingi tugmasini bosamiz. Tarjima qilsa ham bo'lar ekan, qarang. Ruschasini tarjima qildim mana, anti-utopiya. Zo'r. Ruscha, o'zbekchada kategoriyamiz bor. Oldingani bosamiz. Endi biz kategoriya ochib olganimizdan keyin ushbu kategoriyaning ichiga kiradigan mahsulotimizni biz bu yoqqa yozamiz. Mana o'zbek tilida ma'lumotlarni yozdik va rus tiliga переводini ushbu sun'iy intellektning o'zi, ya'ni platforma sun'iy intellektning o'zi tarjima qilib oldi. Juda ham ajoyib. Demak, shunaqa integratsiyalari bor ekan. Endi biz tovarni shu yerga joylanadigan bo'limga uni rasmini kiritamiz. Uni internetdan olamiz rasmini albatta. Mana shu ajib yangi dunyo kitobini rasmi tovarimizni biz uni o'zimizning do'konimizda sotamiz. Asaxiga rahmat rasmi uchun. Bu yoqqa yuklaymiz rasmimizni. Mana bizning birinchi tovar va u aynan boyagi kategoriyaning ichida bo'lishi kerak. Uning uchun esa bu yerdan kategoriyani tanlaymiz. Mana anti-utopiya kategoriyasi. Qaranglar, mana shu yerda biz yana kategoriya qo'shishimiz mumkin. Plusni bosib turib yangi kategoriya qo'shsak bo'ladi. Bu yoqqa endi biz ilmiy kitoblar deymiz. Ilmiy qilib qo'yamiz. Bu va bu yoqqa ilmiy kitob uchun mos ilm rasm olamiz. Bu esa ilmiy kitob uchun kategoriya bo'lsin va kategoriyamiz uchun rasmni yuklaymiz. Mana ilmiy degan
tovar joylashuvi gorizontal, vertikal shunaqa narsalar bor ekan. Gorizontal bo'lsa gorizontal bo'lsin. Yangi kategoriya qo'shdik, tarjima qilib qo'ydik. Uni ham ilmiy desek, rus tilida naучный. Zo'r. Bannerimiz yo'q. Bizga kategoriya rasmiy ham yetadi qilash. Endi qaranglar, biz ilmiyga bitta tovar kiritdik, qo'shdik. Anti-utopiyaga tovar olib kirib qo'shdik. Boya Goldos Huxleyning kitobini va uni kategoriyasi anti-utopiya ichida. Anti-utopiyani bosganda bunaqa kitoblar chiqadi. Ilmiyni bosganda ilmiyga yuklangan kitoblarimiz chiqadi. Narxi juda ham funksional ekan, qulay, oson qilib qo'yishibdi. Zo'r. O'zbekcha, ruschalarga o'z perevod qilib beryapti. Kitoblarni har xil ko'rinishli rasmlarni yuklasa bo'ladi bu yerda bemalol. Mayli endi sotamiz. 100 ming so'm bo'lsa. Nechta? Dona, metr, kilogramm, gramm, santimetr, litr, kvadrat metr, porsiya, tonna, kub metr juda ham ko'plab o'lchov birligi bor. Bizga dona yetadi. Biz kilogrammlab kitob sotmayapmiz hozircha. Eski narxi qancha edi? Eski narxi 1 million edi. Biz uni 150 ming edi. Mayli, siz uchun 100 ming so'm qilib qo'yamiz. Va bu narsani skidga ko'rsatish kerak. Oldingani bosamiz, bitta tovar yukladik. Xo'p, endi olib ketish uchun manzilimiz bor, yetkazib berish uchun esa yetkazib berish bepul. Uni o'zgartirsak bo'lar ekan. Yetkazib berishcha biz narxini kiritsak bo'lar ekan. Yetkazib berish vaqtini kiritsak bo'lar ekan. Belgilangan yetkazib berish, ya'ni yetkazib berish vaqtini kiritsak, bu katta ehtimol bilan o'sha vaqtda yetkazib beramiz degani. Yetkazib berish bepul degani esa bu tekin yetkazib beramiz degani. Biz bepul qilmaymiz. Biz moslash uchun yetkazib berish qilamiz. Minimal buyurtma miqdori bizda eng kami 150 mingga kitob sotib olsangiz, sizdan demak dastavka olamiz. Kiritilgan summadan oshgan buyurtmalar uchun bepul yetkazib berish yoqish. Zo'r mana. 150 minglik dastavka tovar oling, dastavka tekin. Bepul yetkazib berish uchun minimal summa 150 ming so'm. Minimal buyurtma miqdori parametr dastlabki. Kilometrga pul qo'shsa bo'lar ekan. Keyingi har bir kilometr uchun pul. Dastlabki kilometrlar uchun, misol, dastlabki 10 kilometr uchun, 10 ming so'mdan. Keyin esa har bitta kilometrga yana 10 ming so'mdan degan bo'ladi. Mamlakat O'zbekiston. Mana bu funksiyalar bizga unaqa kerak emas deydi, lekin mayli qo'shib qo'yamiz. Shahar tanlang Toshkent. Qatla bo'yicha tasdiqlamiz. Hozircha faqat Toshkent saqlaymiz. Bo'ladi. Yetkazib berish bizda juda ham zo'r, neobычный bo'ldi. Yetkazib berish xohlagancha tahrirlab olsak bo'lar ekan. Keyingi bo'limga o'tamiz. Oldingani bosamiz va ko'rib chiqish etapi. Bu yerda shuncha to'ldirgan ma'lumotlarni biz bitta ko'rib chiqar ekanmiz. Buning uchun esa Telegramga kiramiz. Telegramni ochamiz va biz boyagi botimiz mana tayyor, biz o'zimiz o'zgartirgan botimiz. Unga hozir start bersak, u уже ishlash kerak. Start. Voila. Demak, bizning botimiz ishlayapti va hozir botimiz biz bilan gaplashyapti. Assalomu alaykum Jahongir, Facebook botiga xush kelibsiz. Qaranglar, bot o'zi salomlashib yozyapti. Biz bu narsani qo'shmadik hali. Botga kirib startni bossangiz, bot o'zi biz bilan salomlashyapti. Bu уже sun'iy intellekt решениялari bor degan bu platformani, RoboCell. Magazinni bosadigan bo'lsak, qani zapustit va bizda magazin ko'rinishida ochilyapti. Va uni hamma knopkalari voy, vashta zo'r lekin rostdan ham bor-ku. Qarang, bu yerda bizga qo'ygan rasmlarimiz chiroyli qilib joylangan, chetlari kesilgan, moslanganda. Kitobimizda ham rasmi bor, kategoriyamiz turibdi. Bitta katta kategoriyalar, misol, nauchniy ichida kitob yo'q. Zo'r. Anti-utopiya ichida kitob bor, boyaga bizga bergan kitob. Bu yerda esa asosiy kitoblarimiz turibdi. Kupitni bosib sotib olsak bo'lar ekan, misol. Katalog, ya'ni kategoriyalarimiz, korзина, bu bizga korзинkaga nechta kitob yoki sotib olmoqchi bo'lgan narsalarimiz, избранный qilish uchun nomerdan registratsiya qiling. Demak, qaranglar, hozir biz botimizdan xuddi boshqa bir mijoz sifatida foydalanyapmiz. Shunga biz raqamimizni kiritib botda registratsiya qilsak, как бы mijoz sifatida bu yerdan undan mahsulot xarid qilishimiz mumkin bo'ladi. Amalga oshiramiz. Kupitni bosamiz kitobni. Kupit, mana bu yerda narxlari ham yozilgan. Qarang, oldin 150 ming so'm edi, hozir 100 ming so'm bo'ldi. Odzivlar hali bo'lmagani uchun ham o'zi shundoq ham 5 yulduzcha ko'rsatib turibdi. Полное описание. Qaranglar, tovar haqida ma'lumot biz boya yozgandik, o'zi tarjima qilib oldi rus tiliga, o'shalarni bu yoqqa yozib qo'yibdi. Juda ham zo'r. Biz esa RoboCellga qaytamiz va botimizni keyingi etapda tahrirlashga o'tamiz. Oldingani bosamiz. RoboCelldan o'dimli kelish uchun albatta uni razрешить qilib yoqib qo'yish kerak. Birga biznesingizni onlaynga olib chiqamiz. RoboCell bilan ishni bugunoq boshlang. Har qanday tarif uchun 30% chegirma faqat sizga. Zoq 6 tariflari bor ekan. Qarang, tariflarni kiramiz. Demak, ushbu RoboCell platformasidan foydalanib internet magazin yaratish, oylik to'lov ega boshlang'ich birinchi oy uchun Telegram bot va veb-saytingiz yasasangiz, kelovni ham ishlatishingiz uchun bor yo'qi 300 ming so'm pul to'lar ekansiz. ChatGPTga hozir adashmasam 28 dollar, 29 dollar pul to'layapman. So'mmada chaqadigan bo'lsak, 350 ming atrofida bo'lsa kerak. Biz ushbu tariflardan bittasini tanlaymiz. 300 ming so'mlik tarif eng bazaviy oddiy tarif. Uning ichiga faqat Telegram bot bilan veb-sayt integratsiyasi kiradi. 500 ming so'mlik o'rtacha tarifda esa Telegram bot, veb-sayt, QR kodli menyu, katalog va Instagramingiz bilan integratsiyalar bo'lar ekan. Professional 900 ming so'mlik oyga tarifda Telegram bot, veb-sayt, QR menyu, Instagram va Click Super App qo'shilar ekan. Ya'ni Click Super App ichida siz do'koningiz bo'ladi. Bu juda ham zo'r. Xo'p, 3 oylik to'lov ekan bu yerda. 3 oylik to'lovlik holatda 1 oy uchun 500 ming. 6 oylik olsangiz arzonroq va 1 yillik sotib olsangiz oyiga 400 ming so'mdan tushar ekan. Juda ham yaxshi chegirmalari ko'rsatilgan ekan. Biz hozircha bepul mana bu 14 kunlik sinovdan foydalanib turib magazinimizdan ishga tushirib olamiz. Undan keyin albatta platin versiyasidan foydalanishimiz kerak bo'ladi. Demak, ushbu platforma ichida nimalar bor? Qarang, juda ham zo'r. Bu yerda nastroyka qilingan, boshqaruv panellari hammasi bu yerda mavjud. Ushbu platforma haqida ma'lumotga ega bo'lmagan bo'lsangiz, yana ham ko'proq ma'lumotlarni RoboCell YouTube kanalidan ham olsangiz bo'ladi. O'zi RoboCell platformasi haqida 2 yilmi
oldin men o'zi videorolik chiqazganman. U payt Robocell platformasi ancha eskiroq edi. Hozir juda ham ko'p optimizatsiyalar va o'zgartirishlar kiritilgan. Shuni ko'rib turibmanki, ancha takomillashgan, juda ham qulaylashgan. Bu yerda mana boshqaruv panelida buyurtmalar soni, mijozlarning soni, mijoz qattanligi, bekor qilingan, qilinmaganligi, kartadan ma'lumotlari juda ham ko'p narsalar qo'shilgan. Bularni hammasini hozir bitta-bitta tushuntirib berishga harakat qilaman. Ekrandan uzoqlashmanglar. Buyurtmalar. Hali hech kim buyurtma bermadi, chunki boya o'zim ro'yxatdan o'tmoqchi bo'ldim. Shunga buyurtma bera olmadim. Qaytadan buyurtma berib qo'yamiz. Mijozlar etapi, boya ro'yxatdan o'tgandim, 5 minut oldin. Men уже mijoz sifatida qo'shildim bu yoqqa. Qarang, mijozlarning bazasini yig'yapti o'ziga. Zo'rmi ham. Mijoz bilan bunday chat qilib turib peripiska qilsa ham bo'ladi. Qani, yozamiz bu yoqqa mijoziga. Salom aka, nima uchun hali ham buyurtma bermadingiz? Yuboramiz. Va bu yerdan menga ko'rasizlarmi xabar kelyapti. Ya'ni men bu yerda hozir botdan mijoz sifatida foydalanyapman. Bu yerdan call operator dostavщик sifatida gaplashyapman. Va bu yoqdan yozganim mijozga individual tarzda kelyapti botdan. Salom aka, nima uchun hali ham buyurtma bermadingiz? Ko'rishni bossam, bot ochiladi va botdan boyagi buyurtmamni tugatib qo'yishim mumkin. Da, botda gaplashsa ham bo'lar ekan. Aka, sizlarni botinglar zo'rligidan boshim aylanib qoldi deb yuborsak nima bo'lar ekan, qarang. Bu уже menejer bilan chat qo'llab-quvvatlash qismi, qarang. Va bu yerdan xabar kelyapti. Aka, sizlarning botinglar zo'rligidan boshim aylanib qoldi. Aqlli, zo'r, innovatsion, rostdan ham qulay. Telefon qilish bo'lsam, telefon qilsa ham kerak, lekin telefon qilish shart emas, chunki o'zimga telefon qiladi. Xo'p, biz давайте zakaz qilaylik unda. Sotib olishni bosamiz. Sotib olish korzinkamizga qo'shildi mana. Minimal buyurtma 120 so'm. Topdilar. Boya biz marketing va ulovka qilamiz deb o'zimga o'zim xalaqit berib qo'yman. Hisobim narxi 100 ming so'm edi va men aytganman, dastlabki tekin bo'lish uchun minimal buyurtma 150 ming so'mlik bo'lishi kerak. Shunga hozir bitta dona kitob sotib olsam 100 ming so'm bo'layotganiga dastlabki bermayman dotda bo'ldi. Aqlli. Yana bitta olamiz. O'shanda endi dastlabki tekin bo'ladi. To'lovga o'tish, ishlayapti. Do'kon filialdan olib ketish, do'kon yetkazib berish xizmati yetkazib bersin endi menga. Manzilni ko'rsating. Manzil ko'rsatishni bosamiz. Geolocation. Qarang, bu yerda geolokatsiyani tanlaysiz va o'sha manzil bo'yicha yetkazib berishadi. Demak, biz bu yerda manzilimizni tanlaymiz. Misol 3-etaj, 1-poddez, 3-etaj bu yoqqa, kvartira nomi 1, kirish 1, kirish uchun izoh. Okey. Havas oldidagi ofis qo'yamiz. Rasm yuborishim shart emas, menimcha saqlash. Mana shu manzilga yetkazib beringlar deb kiritib qo'ydim manzilimni. Qarang, bu yerda mijoz manzili ham hali ko'rinsa kerak. Hali uni ham ko'ramiz bitta. Manzil kiritdik, nomer, naqd pul bilan to'layman deyapman pakashto, chunki paymentlar hali ulashga o'tmadim men va buyurtmani tasdiqlash. Bo'ldi. Zo'r. Men buyurtmamni уже qabul qildi va buyurtmam yangiligi haqida bu yerda status ko'rsatib turibdi menga. Jami buyurtmam ham shu, faol buyurtmam ham shu ekan. Demak, menga ID raqam сразу, чтобы zakazim uniqligini bildirish uchun mobozosiga men mana zakazim bo'yicha telefon qilib jalba qilishim mumkin. Qani men zakazim deb. Ismim, telefon raqamim, naqd to'lovlik yetkazib berish, ajoyib yangi dunyo kitobi 2 ta, 100 ming so'mdan va 200 ming so'm bor o'pishga yetkazib berish tekin, chunki 150 ming so'm shu zakazga tekin qilib qo'yganmiz o'zimiz. Yaqin filial Fast Food filiali, bu bizning filialni boya nomini yozmaymiz, просто do'kon nomini yozib qo'ydik. Mana shu xato qilamiz. Lutchi filialni nomini yozib qo'yish kerak. Misol Chorsu filial. Xo'p, jami summa 200 ming so'm bo'ldi. Aka, havas oldidagi ofis biz shunaqa komment yozganmiz va holati yangi zo'r. Biz esa bu yoqdan buyurtmani qabul qilamiz. Bitta obnovleni bersak, buyurtmalar. Demak, bizga bitta odam mana buyurtma berdi. Bu o'zimiz albatta, lekin zo'r mana ishlayapti. Buyurtmani ID'si, ismi, mijozi, qachon, soat nechida buyurtma qilgani, narxi, to'lov usuli, yetkazib berish varianti qanaqaligi, ya'ni dastavka yoki o'zi olib ketmaydi-da, yetkazib beramiz. Holati yangi, holatini biz o'zgartirishimiz ham mumkin. Platforma через Telegram, aytgancha buni hali Instagramga ham integratsiya qilsa bo'ladi. O'rtadagi basic va VIP tariflarida qabul qilishni bosamiz va bu yerda nima chiqib qoldi? Qarang, amaliyot muvaffaqiyatli amalga oshirildi. Biz zakaz qabul qildik. Biz bu yerda ko'ryapmiz, ikkita kitob 100 ming so'mdan 200 ming so'mlik общий. Klient bilan gaplashsak bo'ladi. Naqd to'layman degan. Biz uni manzilini tasdiqlash uchun mana bu yerda yozgan manzilini ko'rib olsak bo'lar. Xo'p, eski shahar mahalla yetkazib berish manzili, lokatsiyasi, Yandex karta bossak. Qarang, sразу Yandex taksi haqida yetkazib berish ko'rsatyapti. Zo'r. Taksini chaqirib turib ham yetkazib bersam bo'ladi sразу. Yoki Google Maps bosamiz. Xurshid, aqalli qo'shdilar. Hozir sразу dastavka qo'rsam bo'ladi. Google Mapsdan ham, Yandexdan ham. Xo'p, kuryerni tanlang. Biz kuryer qo'shmaganmiz-ku. Ana bo'lmasam, o'rtoqlar, agar siz onlayn buyurtmalarni yo'lga qo'ygan bo'lsangiz, demak kuryerni akkauntini ochib nastroyka qo'shish kerak ekan. Bizda hali kuryer yo'q, shuning uchun kuryerni tanlamaymiz. Izohga esa bo'ldi, aka, hal deb qo'yamiz. Bo'ldi, ikkita zo'r kitob bervordik deb yozib qo'yamiz va qabul qilishni bosamiz. Xo'p, jarayonda. Qarang, endi bu status mana bu yerda o'zgardi. Ko'rdinglarmi, sразу o'zgardi. Bu yoqqa o'tishim bilan jarayonda, ya'ni kitobimiz yig'ilyapti, qabul qilishni buyurtmami. Buyurtma yangi bo'limidan jarayonga o'tdi, voronkadan avtomatik o'tyapti. Buni muddati hali o'tib ulgurmagan va biz uni tayyor bosamiz va buyurtma tayyor, uni yetkazib bersa bo'ldi. Mana buyurtmangiz tayyor, zo'r buyurtmam tayyor ekan. Давайте uni yo'ldan bosamiz. Как бы biz kuryer chaqirdik, kuryer olib ketdi uni va buyurtma yo'lda.
Zo'r. Pastda xabarlar kelyapti, qaranglar. ID'si bilan sonli buyurtmangiz olib kuryerimiz yo'lga chiqdi. Ya'ni bu narsalarni siz qayerdadir ma'lumotlarni kiritib o'tirishingiz shart emas. Bu bo'layotgan RoboSell platforma shunaqa aqlli tuzilganki, botingizni как бы integratsiya qilib ishlatib beryapti hozir. Ya'ni 14 kun besplatniy qilib maza qilib soqa qolishingiz mumkin yoki yaxshilab tovarlaringizni tiqib, test qilib, undan keyin o'sha basic yoki undan kattaroq VIP tarifidan foydalanib, do'koningizni prям savdosini yo'lga qo'yarsiz bo'ladi. Xo'p, buyurtma raqami, sana vaqti, mahsulotlar. Zo'r, buyurtma yo'lda. Ajoyib. Bitta mahsulotdan ikkita zakaz qilganmiz. Xo'p, endi qarang. Tasavvur qilinglar, dastavkamiz yetib keldi va biz dastavkani oldik. Endi to'landi va yetkazib berildi degan knopkani bosamiz. Zo'r. Va bu yerda ham mana 78 244 raqamli buyurtmangiz muvaffaqiyatli yetkazildi. Orqaga qaytamiz. Buyurtmaga profil, ya'ni buyurtmalarim. Bu yerda hali status obnovleniya bo'lmadi. U bitta o'yinchalar ham ochilar ekan. Pastga olib boramiz va qaytadan magazinni ochib ko'ramiz. Bu yerda muvaffaqiyatli yetkazildi deyapti va bu yerdachi, bu yerda moy zakazi, всё, вот доставлено. Yetkazib berilgan sizga deyapti. Ajoyib, zo'r. Hatto tarix qismi ham bor ekan. Filtr qilib ham ko'rsa bo'lar ekan. Qachon yetkazib berilgan? Vau, qaysi filial ishlagan qarang. O, naqd bo'lganmi? Olib ketish, BTS. Voy, bu yerda juda ko'p joylari bor ekan, filtrlarni, juda ko'p ma'lumotlarni yig'ar ekan. Shunga o'rtoqlab, bu yerdagi oddiy buyurtmalar va boshqaruv panelini o'zidan ko'rayotganingizdek juda ham ko'p funksional bor ekan. Mijoz bilan chat orqali biz gaplashdik hozir. Barcha mijozlarda mana bu turibdi buyurtmamiz va mijozimizda o'qilmagan, bu yerda o'qilmagan xabarlar turar ekan. Agar ulab qo'ysak Instagram bilan botimizni, mijozlar qismida barcha klientskiy bazamizda turadi. Mana bizani klientimiz, ya'ni o'zimizga klientimiz hozircha. Buyurtmalar qismida esa bu yerda barcha yangi buyurtmalar, bu yerda buyurtmalar tarixida buyurtmalarimiz bor bo'lganidan keyin qilingan buyurtmalar turadi. Boshqaruv panelida esa mana bizani birinchi buyurtmamiz. Daromadimizni ham ko'rsatadi. 200 ming so'mlik daromadimiz, buyurtma bitta bo'lgan, jami mijoz bitta. Telegram bot orqali bo'lgan. Va nima sotib olgani, qayerdan sotib olgani, bekor qilingan bo'lsa bekor qilindi, yangi bo'lsa yashil, bekor qilindi bo'lsa qizil, bajarildi bo'lsa ko'k turar ekan. Tushundingizmi endi? Tushunarlimi? Tushunarli bo'lyaptimi endi? Qarang, mana bu yerda dastavka hali ko'rsatilgan. Yashil yo'qmi, значит, dastavkada kartada yo'q. Agar fiyoletiy turgan bo'lsa, o'sha fiyoletiy kartani qaysi qismida turganini ko'rsatadi. Demak, qaranglar o'rtoqlar, mana bitta sizning balansingiz qismidagi knopka aynan sizni ushbu RoboSell platformasidagi balansingiz, ya'ni oylik to'lovingiz balansi bo'ladi. Bu yerdagi daromad bilan buni aralashtirib yormayli. Sizning balansingiz qismi bu siz har oy RoboSellga o'sha to'laydigan podpiskaningizdagi pulingiz hisoblanadi. Bu esa RoboSelldan kelgan xabarlar. Zo'r, boshqaruv panelini ko'rib chiqdik. O'ta statistikalar juda ham oson va tushunarli qilib berilgan ekan. Buyurtmalarni ham ko'rib chiqdik. Mijozlarimizni ham ko'rdik. Filtrlar orqali uni ham ko'rsak bo'ladi. Orqali misol o'z bitta mijoz bor. Chiqib keladi. Sразу ishlayapti filtr. Zo'r. Chatda esa mijozlar bilan gaplashilgan qismi, mahsulotlar, kategoriyalar. Bu biz boshida do'konimizni ochganda qo'shgandik. Mana qarang, bu yerda mahsulotlar qismiga o'tganimizda kategoriyalarimizdan bittasi bo'sh, bittasida tovar borligini ko'rsatyapti. Qachon qo'yilganini ham, o'chirib tashsa ham bo'lar ekan yoki edit qilsa ham bo'ladi. Kategoriyalar ham qo'shsa bo'ladi. Va uni ichiga kirayotgan mahsulotlarimiz. O'zi bitta mahsulotimiz bor, o'shani ham faol emas, soni bor yoki yo'qligini ham ko'rsatsak bo'lar ekan. Voy, hattoki tovarlarni import qilsa bo'lar ekan, o'rtoqlar qarang. Bills bilan integratsiyasi bor ekan. iCode ham bor ekan, даже integratsiya. Bu nima degani? Juda ham ko'plab do'konlar o'zini do'kondagi ostatkasini через Bills platformasi tizim orqali qiladi. Pastdagi iCo esa iCo platformasi asosan fast food restoranlarda taomlar orqali xizmat ko'rsatadigan kafe restoranlarda ishlaydigan platforma. Ikkalarining ham vazifasi bir-biriga juda ham o'xshash, ostatkani ko'rsatadi. Siz agar Billsda, misol magaziningizda yuritayotgan bo'lsangiz, offline magaziningiz bo'lsa va Billsga ma'lumotlarni kiritgan bo'lsangiz, shunchaki Billsdagi bazani bu yoqqa kiritib qo'ysangiz bo'lar ekan. Yoki iCodagi bazangizda. Va bu yerda ko'rsatilgan u qanaqa amalga oshirilishi. Birinchi variant, ikkinchi variant qilib shaxsiy fayl yuklash orqali amalga oshirilar ekan. Xuddi shunaqa bu yerda ham tashkilotingizni tanlaysiz, iCon onlayn platformasi bilan loginlarni kiritib qo'shib qo'ysangiz bo'lar ekan. Tovarlaringiz bittada. Bu juda ham zo'r, qulay funksional. Endi siz qiynalib o'tirmaysizda, o'zingizni o'sha Billsdagi yoki iCodagi tovarlaringizni hammasini bittada yuklab qo'ysangiz bo'lar ekan. Chegirmalar qismi. Ma'lum bir tovarlarga chegirma qo'shsa bo'lar ekan. Давайте urinib ko'ramiz. Chegirma berishga. Xo'p, chegirma soni, chegirma bonus 1%, foizi 50%. Xo'p, chegirma ajoyib yangi dunyo kitobiga kiritamiz. O'z bitta kitobimiz bor. Xo'p, tugash muddati. Qiziq. Kelinglar buni ertaga tugasin. 11-oy 2025-yil soati 00:00 da saqlashni bosamiz va tekshirib ko'ramiz qani chegirmalar ishlayaptimi yo'q. Start. Botga xush kelibsiz. Rahmat. Do'kon kiramiz va bizning kitobimizda hozir 50% chegirmada bo'lishi kerak. Все работает. Сразу. Mana bu 50% ikonkasini chiqarib qo'yganini qarang. 100 mingni ham o'chirib qo'ydi-da, 50 ming so'm bo'ldi endi kitobda. Endi bu yerda biz shtukani kiritmaganimiz uchun beskонечно sotib olsam bo'ladi. Уже 2 человека купили на этой неделе. Ya'ni bu kitobni уже 2 odam xarid qildi deyapti. Aslida bitta odam xarid qildi, lekin 2 ta kitob sotib olgani uchun ham 2 ta odam xarid qildi deb ko'rsatyapti. Zo'r, juda ham tez ishlayotgani menga yoqyapti. Xo'p, IKPU nima ekan qani? Men hozir bilolmadim, qanaqadir artikul bo'lsa kerak bu narsa. No, bizga unchalik shart emas hozircha. Omborxona. Mana kolичествоsi cheksiz, mavjud emas, cheklangan. Turib sonni kiritib qo'ysa bo'ladi. Cheklangan, soni 5 ta dona bu kitob.
amaliyot muvaffaqiyat yakunlandi degandan keyin biz botga kirib tekshirib ko'rsak bo'ladi. Do'konni bosamiz va boya cheksiz turgan kitobimiz 5 donani qolgan bo'lishi kerak. 5 dona mahsulotni sotib olishingiz mumkin. Qolganini sotib olishdi. Xo'p, endi qaranglar, shu Robosell platformasining o'zida marketing degan bo'lim ham bor ekan. Undan mijozlarning hammasiga SMS rasilka qilsa bo'lar ekan. Rasilka uchun mijozlarni tanlaysiz birinchi, tanlab bo'lganingizdan keyin oldingani bosib, rasm yuklab, misol, mana bu kitobimiz endi 50% chegirmada va undan bor yo'g'i 5 dona qoldi. Biz uni 13-noyabr soat 00:00 gacha ulgurib qoliningizda yuboramiz. Va bu bizning ham mijozlarimiz borishi kerak. Rasilka nomi 50% chegirmada qo'yamiz. Yuboramiz. Tak, rasilkamizni tekshirib oldirdi. Okey dedik, yubordik va bizga hozir yuborildi deyapti va kiramiz. Marhamat, sразу rasilka bu yoqqa kelyapti o'rtoqlar. Juda ham tez ishlayapti, qarang. Topamiz buni. Mana kitobimiz rasmi va endi 50% chegirmada va undan bor yo'g'i. Xato bilan yozma. 5 dona qoldi. 13-noyabr soat 12:00 gacha ulgurib qoling. Rasm faqat to'g'ri yuborishimiz kerak, yo'qmasam ko'rayotganingizdek qisib qo'yibdi. SMS rasilkasi ham bor. Promokod ham bersa bo'lar ekan. Manbalar. Bunaqa narsadan foydalanish uchun qimmatroq tarifga o'tish kerak ekan. Promokod esa oddiy tarifdan bor ekan. Endi promokod qanaqa ishlashini hamma biladi. Foizli promokod ekan. Keling, uni ham yasab ko'ramiz. Misol, tekin degan promokod qilamiz. Foizi 100% bo'lsin. Faqat birinchi zakaz uchun. Shunaqa qilsa ham bo'lar ekan. Biz boya zakaz qilib bo'lganmiz, shuning uchun birinchi zakaz qilamiz. Minimal miqdorni kiritmaymiz. Yo'qmasam bankrotga uchishsan notida. Bilib ol. Qarang, promokodni saqlanib qo'yish kerak. Saqlanib qo'yamiz. Afsuski biror narsa noto'g'ri. What's the matter with you? 100% promokod chegirmasi bo'lmas ekan. Shuning uchun ruxsat berilmadi. Lekin tekshirib ko'rsak bo'ladi. Do'kon va promokod degan qismi bo'lishi kerak. Kitob sotib olishga o'tamiz, sotib olish. Kartikamiz turgan vaqtda biz promokod kiritib, buni 100% tekin qilishimiz kerak. O'zi chegirma turibdi. Hamma kitob olishim kerak bo'ladi. Dastlabki o'tkazmayapti-da, bo'lmasa to'lovga o'tishni bosamiz va mana shu yerdan promokod kiritamiz. Naqd promokod bor, menda bor. Tekinni bosamiz, qarang. Ishlayapti, qaranglar o'rtoqlar. 99% dan hisoblab beryapti. Chegirma bilan necha pul bo'lib ketdi? 1,5 ming so'm bo'lib qoldi. Zo'r, davaychi bankrot qo'ymaymiz, o'zimizdan o'zimiz, shuning uchun hozir bunaqa promokod bilan zakaz qilmaymiz. Promokodni esa o'chirib tashlaymiz, ikkinchi bilan promokod qo'ymaymiz. Uni o'chirib qo'yamiz. Banner, bannerli ham qo'ysak bo'lar ekan. Voy, mana qaranglar, juda ham Instagram polniy magazin ko'rinishida bo'lar ekanda. Biz hozir yana faqat notebook ekranda ko'ryapmiz. Uni telefondan ko'radigan bo'lsangiz, juda ham qulay ekranda bo'ladi va polностью magaziningiz ochiladi. Как oddiy botdan foydalanayotganda emas, internet magazin ko'rinishida ochiladi. Xo'p, yaxshi. Sharhlar, ya'ni otзывlar. Hali bizga hech qanaqa otзыв qoldirmagan, shuning uchun otзывlar bo'sh. Platformalar, Telegram bot, bu yerda biz hozir ulaganmiz, veb-sayt ulasa bo'lar ekan. Qarang. Tak, Facebook saqlash. Saytimiz muvaffaqiyatli yasaldi, ammo u qayerda? Hozir uni ko'ramiz. Domeni mashining bilan topsak bo'larmikan? QR kod yo'q deyapti. Lekin rasm qo'shish ketyapti menimcha. Davайте любой rasm bosib ko'ramiz. Yuborish va bizda amal muvaffaqiyatli yakunlandi. Facebook robosayt.uz. Internet magazin tayyor, qaranglar. Zo'r. Mana oddiy botga yasagan hamma ma'lumotingiz shunda veb-saytda ham ko'rinib turibdi. Bu bot internet magazin, prosta internet magazin emas, bu уже sinxronizatsiyada ishlayotgan platformada, chunki boyagi 50% chegirmamiz ham bu yerda ishlayapti va boyagi qo'ygan nomerlarimizni kiritgan Telegram, Instagramlarimiz ko'rinyapti. Zo'r. Menga yoqdi. Biz haqimizda qismini bossam, alohida oyna ochilyapti. Uni ustida ishlash kerak. Ancha davomli ketadi. Meni hayron qoldiryaptilar. Xo'p, zo'r. Biz saytimizni ham bor yo'g'i bitta knopka bilan yasab oldik. Tayyor botimiz bor edi. U sinxronizatsiya bo'lib saytga aylandi. Mana ko'rayotganingizdek saytimiz ishlayapti. Kelinglar endi to'lov turlari qismiga o'tamiz. Kartadan kartaga qo'shsa bo'lar ekan, o'zimizning kartamizni kiritib, klikka ham qo'shirsak bo'lar ekan. Buning uchun menimcha klik bilan birga o'sha kelishilgan holatda IDlarni olish kerak. Uzum qo'shsa bo'lar ekan, uzum nasiya, RoboPay yangicha to'lov turi, Alif nasiya, Payme, qo'shish, bank, muddatli to'lov. Wow, shuncha funksional hammasi orqali to'lovlar amalga oshirsa bo'ladigan qilib qo'yishibdi. Xo'p, RoboMarketda uslugalar bo'lsa kerak bu yerda. To'lov tizimlarini ochish, qarang, Payme. Bitta ma'lumotlar kiritilgan ekan. RoboMarketda qo'shimcha platformalar bor. O'sha RoboSellga tegishli bo'lgan ijtimoiy tarmoqlar, omborxona, nimalar bilan hammasi bilan integratsiya bor bo'lgan narsa bo'lsa, hammasi bu yerda bor ekan. Xo'p, biz har bitta bo'limga to'xtalib ko'rib chiqdik. Juda ham ko'p funksional qo'shilgan, o'sha 2 yil oldingi foydalangan RoboSellga nisbatan va bu internet magazin ancha qulay foydalanishga va mijozlarga xizmat ko'rsatishga ham juda ham qulay bo'libdi. Sozlamalar qismi orqali, demak, biz yana boshida shu o'zgartirgan narsalarimizni qaytadan to'g'rilab qo'ysak bo'lar ekan. Start
14 kun. O'rtoqlar, onlayn magazin, internet magazin qilmoqchi bo'lsangiz, o'zingiz offlayn biznesingiz bo'lsa, RoboSell juda ham zo'r variant. 4-5 ta platformani bitta o'zida jam qilgan, sizga sayt uchun alohida to'lov qilish, bot yasash uchun alohida to'lov qilish shart emas. Oddiy bitta SMMchiga bersangiz, buni qilib beradi sizga. Yoki mana bu professional o'sha 900 ming so'mlik variantdan foydalanasiz. Menimcha RoboSell o'zi ham sizga magaziningizni yasashga yordam bersa kerak. Oylik to'lovi 900 ming so'm evaziga siz nima olasiz? Siz tayyor internet magazin olasiz. Даже 300 ming so'mga ham olsangiz bo'ladi uni albatta. Internet magaziningizda nima ishlayapti desa, dastlabki xizmat ishlayapti. AmoCRMga o'xshagan voronkasi bor, chat bor klientlar bilan. Klientskiy bazingizni yig'ib olasiz. Alohida skladingizni yuritish shart emas. Skladingiz ham chetda bo'lyapti. Bu yerdagi funksional sizni sklad uchun post programmasiga to'laydigan pulingizni, CRM integratsiyasiga AmoCRM Bitrixga to'laydigan pulingizni, bot yasash uchun to'laydigan pulingizni, veb-sayt uchun to'laydigan pulingizni, Instagram bilan ham integratsiyasi bor ekan, mana bu basic va professional variantida Chatplace ulanadi o'tga odatda. Unga to'laydigan pulingiz, mana shu 5 ta platformaga to'laydigan pullaringizni hammasi o'ziga olyapti-da, qilib beryapti. Hamma to'lov tizimlari o'rnatilgan. To'g'risi aytaman, 300 ming so'm arzon o'zi bu platforma uchun, agar bunaqa funksiyalar bilan ishlab beradigan bo'lsa. Shu bilan ushbu platformada ro'yxatdan o'tinglar va hoziroq o'zingizlarning onlayn magazinlarini yasanglar. Tekin 14 kun, undan keyin platin versiyasidan foydalanish kerak. Bo'ldi?